Oyijon, ayamlarnikiga borib kelsam maylimi? Mayli, boring, faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi! Ey, ha, o'lgaring. Ichingiz keldimi? Ah. Chiqdingizmi? Yo'q. A, yo'q dedim katta. Ana ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Balo bormi har 2 kunda birdan onasinikida? Nazar aka! Voy, Nazar aka! Ha, Yanga ketmanlaringizni berib turing. Hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi, qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q, yo'q. Ay, yo'q demang endi, bitta qo'shniga ketmon dastan qizg'anmang endi, ber. Yo'q. Yo'q deyaptilar. O'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan, a? Otang so'rayapti.